Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli real estate Murodni kuzatib borayotganlar. Hozir biz sizlarga bitta Hightown City ni reklamasini qilib bermoqchimiz. Bizga hozir sotuv bo'limini menejeri bitta mana shu City to'g'risida bitta to'liq ma'lumot beradilar. Assalomu alaykum Muhammad aka. Kelinglar, bugun sizlarni loyihamiz bilan yanada ham yaqinroq tanishtirib o'tamiz. Loyihamiz Hightown City deb nomlanadi. O'sha Yunusobod yangi shahar ko'chasida joylashgan. Bu ko'rib turganinglar Hightown Plaza ko'ngilochar savdo majmuasi 4 qavatdan iborat bo'ladi. 50 ming kvadrat metrlik. Buni qulayliklaridan biri shuki, siz masalan bu yerda o'zingiz biznesingiz bo'lsa, shu yerdan uy xarid qilsangiz, biznesingiz o'rsa aytganda o'sha shagli dostupность yaqin bo'ladi, qulay bo'ladi. Har kuni ishga yo'lda 1 soat 2 soat probkalarda asabbuzarliklar umuman bo'lmaydi. Uyingizga masalan mehmonlar kelib qolsa ham bemalol tushib maza qilib vaqt o'tkazsanglar bo'ladi. Va o'sha orqa tarafida 24 ta жилой domlar bo'ladi. 14 qavatdan 25 qavatgacha iborat bo'ladi. Territoriya полностью yopiq, охраняемый, begonalar kirib chiqmaydi. Domlarga keladigan bo'lsak, domlarimizni международный standartlar bo'yicha qurilyapti. Xitoylik China Construction kompaniyasi tomonidan. Fortuna Global 500 reytingida, o'sha dunyoda kuchli 500 ta reyting kompaniya ichida 18-o'rinni egallab turadigan kompaniya quryapti. То есть uylar 8-9 ball yer qimirlashi chidamli, противопожарный sistemalar o'rnatilgan, liftlarda запасный generatorlar ham o'rnatilgan bo'ladi. Mabodo chiroq ketsa, liftlar 3 kun davomida ishlaydi. Territoriya полностью yopiq, охраняемый bo'ladi. Begonalar umuman kirib chiqmaydi. 80% parkovkamiz yer tagida joylashgan. Bu o'sha xitoylik kompaniya bizani o'sha davlatimizda elektromobillar ko'payayotganini hisobga olgan holda o'sha elektromobillar uchun подзарядочный stansiyalar ham o'rnatilgan bo'ladi. Ammo bu landshaft bilan отдельный o'sha xitoylik Guangdong Architectural Art Design instituti kelib, полностью landshaftlar bilan отдельный kompaniya shug'ullanadi. Bilsanglar, biz uchun vaqt eng qadrli narsa bo'lgani uchun biz shu loyihani hamma sharoitlar yaratilgan. Bu degani o'sha yashash uchun, biznes qilish uchun, ta'lim olish uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Siz vaqtingizni tejagan holda maktab ham yoningizda, o'sha do'konlar hammasi yoningizda bo'ladi. Vaqt yo'qotmaysiz. Bu orqa tarafda ko'rib turganinglar, bu vaqtinchalik maket qo'yib qo'yganimizda yaqinda yana yangi yer qo'shildi. Hozir proyektirovka ketyapti. Bu yerda o'sha infrastrukturani kuchaytirish uchun yana qo'shimcha narsalar xudo xolasa qo'shamiz. Xo'p, maketning narigi tarafiga o'tsak, bu yerda o'sha loyihani davomi bilan tanishtiramiz. Bu yerda o'sha 4 gektardan iborat ekoparkimiz bo'ladi. O'sha kech payt maza qilib toza havoda aylanish uchun, o'sha kichkina bolalar bilan o'ynash uchun, maza qilib trenirovka qilish uchun ham hamma sharoitlar yaratilgan. Plus yonida o'sha sport kompleks, xalqaro maktab, xalqaro bog'cha, o'sha stadionlari o'sha международный standartlar bo'yicha qurilyapti bular ham. Dalshi ko'radigan bo'lsak, bu yerda o'sha ikkita apartament, biznes center и o'sha 5 yulduzli mehmonxona bo'lyapti. Xo'p, qulaylik tomoni shundaki, siz masalan bu yerda yashasangiz, chet eldan mehmonlar kelsa, o'rtoqlaringiz, tanishlaringiz kelsa, bemalol mehmonxonaga joylab, yana bitta afzalligimiz shundaki, biz shu yerda yashayotgan aholimiz uchun mehmonxonadan foydalanish uchun, торговый sentrdan foydalanish uchun, maktab, bog'chadan foydalanish uchun skidочный специальный kartalarimiz bo'ladi. U ham o'ylaymanki juda qulay narsa. Hozir bizda sotuv boshlangan, 2-3 dom deyarli bu yerda 70-80% uylarimiz sotilib bo'lgan. Plus bu yerda hozir foizsiz muddatli to'lov 36 oyga bor. Shoshilinglar, kelinglar sotuv bo'limimizga. Hammaga rahmat. Videoni oxirigacha ko'rgan hammanglarga rahmat. Bitta foydali reklama qilib berdik degan umiddamiz. Bitta yangi shahrimizdagi City
Yana bitta narsani eslatib o'tishimiz kerak. Real Estate Murodni nomidan kelsanglar, kichkinagina sovg'amiz ham bor, kichkinagina sovg'a bor. Albattaki kelganda Real Estate Murodni nomidan deb aytinglar. Keyin bu bizani birinchi intervyuimiz bo'ldi. Ikkinchi intervyuda sizlarga Xudo xohlasa mana qurilish jarayoni, mana bu yerda kameralari yo'q-ku. Qurilish jarayoni bilan bitta tanishtirib o'tamiz. Sizlarga Real Estate Murodni nomidan deb bemalol kelsanglar, chiroyli qilib eslatib o'tamiz. Real Estate Murodni nomidan keldik desanglar, sotuv bo'limiga arzimagan sovg'a bor, Haytam Citydan arzimagan podarkamiz bor. Kelsanglar, aytsanglar Real Estate Murodni nomidan deb. Keyin sizlarni yana bitta qulay tarafi, mana bu yerda kameralari ham turibdi. Qurilish bilan olib kirib tanishtirib chiqishadi, olib kirib ekskursiya qildirib chiqishadi. O'zingizlar uchun ko'rib olsanglar bo'ladi. Ya'ni nimalar, qanaqa mahsulotlar ishlatilyapti, ekskursiya qildirib chiqishadi. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Shahrimizni ichida yana bitta shunaqa chiroyli shaharcha qurilayotganidan odamni mana ko'zi quvonadigan proyekt bo'ldi. Hammaga rahmat. Yana bir marta sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.